Yoshligimizda jismoniy tarbiyada futbol o'ynagan paytimizda eslasam, Ashetni o'zini bitta nohaqlik haqida kino qilib qo'ysa bo'lar ekan deb o'ylayman-da. Yomon nohaq muttaham bo'lganmizda, to'g'risi. Mana shu haligi futbol o'ynashdan oldin tanlash boshlanadi. Ikkita sardor bo'ladi. Bitta eng yaxshi o'ynaydigani, ikkinchisi o'zini eng yaxshi o'ynaydigan bilan bir xil o'ynayman deb o'ylaydigan sinf shepi bo'ladi. Boshlandi. Eng qizig'i hamma adashgani ketadi ikkita tanlash uchun. Kelib turib so'rashadi, kim birinchi tanlaydi deb. Hali eng yaxshi o'ynaydigan men yutdim chingal chiqishda, men birinchi tanlayman desa, haligilar aytishadi, haligini komandasiga tushaylik deb turib. Ronaldomi, Messimi deb ko'rsatib beradi-yu pastga. Keyin hali birinchi pastda ham muttahamlik boshlaydi. "O, sen menga javob qilasan, men seni urib qo'yamanmi? Menga javob qilasan" deb turib eng yaxshilar to'plab oladi komandasiga. Haligi eng yaxshi o'ynaydigan bitta o'zi o'ynab futbolda oxirida 4 turib tugatgandan keyin ustoz kelib yomon qila bilasizmi? Har doim ustozlar bitta gap bor, do'stlik g'alaba qozondi deb qo'yadi. Qanaqa do'stlik g'alaba qozonadi? Ana 4 turgan gol uchun 4 ta joyda kalta ishini bilib turib ham yutdi. Hech yo'q, siz xursand qilib qo'ying, senlar komanda yutdi deb. Yo'q, unaqa narsa yo'q.